Assalomu alaykum Muhammadjon. Hamma muazzamlarni qarshisidaman. Alloh taolodan duo qilib so'rayman. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bir mu'minni mu'minning haqqiga qilgan duosi qabul degan. Duo qilishimni so'rab sizga ya Robbi. Muhammadjon akamizni joylarga kelib ota-onalari bilan ukasi Ahlolbek bilan ahli ayoli farzandlari bilan mashinalarga kelib hajamalarni bajarib ketishadigan Xudo o'zing oson qilgin, o'zingga oson. Qalbida o'ylab yurgan barcha shar'iy maqsadlarni o'zing chiroyli dasturi bilan bergin, ro'yobini bergin, ya Robbil alamin. Allohim, to qiyomatga qadar bo'ladigan zurriyotlaridan qori qurrobo amallarni chiqargin, shayx ulamolardan chiqargin, ya Robbi. Qilayotgan ishlariga, kasblariga kor bergin, barakot bergin, onalarni bundanni ziyoda qilgan bo'lgin, barchalariga hidoyat bergin. Hidoyatda bardavom qilgin. Allohu akbar deb azon chaqirilgan vaqtda labbayk allohumma labbayk deb besh vaqt namozga polvon bo'lib, imonga baquvvat bo'lib, Qur'on huzurida turishni xudo nasib qilgin, ya robbil alamin. Allohu akbar.